Assalomu alaykum do'stlar, men Ziyovuddin Muzaffar. Bugun sizlar bilan poldan oynagacha bo'lgan masofani, ya'ni podakonlik, o'zbekchasi tokchagacha bo'lgan masofani qanaqa bo'lishi kerakligi haqida gaplashamiz. Boshladik. Do'stlar, bu savol ko'pgina mijozlarimiz tomonidan so'raladi. Buni bilishdan oldin o'zi oldinga shu 80-90 santimetrli qilingan razmerlar o'zi nimadan olingan deyilsa, bu narsa o'sha paytdagi radiatorlarning razmeridan olingan va xonada mebellarni joylashtirganda shu oynani balandligi xalaqit qilmaydigan darajadagi olib kelingan. O'sha tumbuchka bo'lishi mumkin, stol bo'lishi mumkin, shulardan kelib chiqqan. Hozir endi zamon o'zgardi. Ishlab chiqaruvchi kompaniyalar o'zgardi, ko'paydi. Radiatorlarning razmeri ham turlicha bo'lib ketdi. Agar o'sha eng kichkinasini oladigan bo'lsa ham 35 santimetrli bo'ladigan bo'lsa ham radiatori 30-35 li. Demak, norma bo'yicha pastdan shu 10 santimetr toza, polni toza, un tagida istashkalardan tashqari, ustidagi qatlamlardan tashqari toza kamida 10 santimetr. Keyin bu yoqda demak 30-35 santimetr shu eng kichkina radiatorni oladigan bo'lsak, tepasida yana 10 santimetr tokchagacha bo'lgan masofa qoldirishimiz kerak bo'ladi. Shunda demak 50-55 santimetr razmerimiz tokchagacha bo'lgan razmer kelib chiqadi. Endi xonalarga keladigan bo'lsak, demak ba'zi bir xonalarga, misol uchun terrasasi bor xonalar, kuxnya bo'lishi mumkin, mehmonxona bo'lishi mumkin. Oynani polgacha taqash to'g'riroq va chiroyliroq bo'ladi. Yoki yotoqxonalar bo'lishi mumkin. Yotoqxonalarda demak o'sha kamida haligi 55 santimetr qilishimiz mumkin. Undan ham pastroq ham qilishimiz mumkin. Bu har bir individual mijozni o'zi talabidan kelib chiqadi. Agarda o'sha polgacha qilgan taqdirda ham oynani devorga vertikalniy radiatorlar ham kelib chiqqan ishlab chiqariladi. Demak, oynaning tagiga konvektorlar qo'yish mumkin va issiq poldan ham foydalanish orqali isitsa ham bo'ladi. Arxitekturada agar shu katta oyna o'sha yaxshi manzaraga qarasa va uni yaxshi ko'chaga qarasa, qo'shnilarga yaqin kelmagan holatda bo'lsa, katta oynalarni qilish maqsadga muvofiq. Agar shu fasaddan chiroyli ko'rinsin, uyga ko'proq yorug'lik tushsin, lekin energiyadan ayamayman degan odam bemalol qilish mumkin bo'ladi. Lekin haligi qo'shnilar yaqin bo'lsa, uni parda bilan to'sadigan bo'lsa, albatta katta oyna qilmagan yaxshi. Ortiqcha bu xarajatlarni ko'paytirib, ozgina noqulayliklarni keltirib chiqaradi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, ba'zi bir kuxnyalarda, hozirgi zamonaviy interyerlarda shu stoleshnicani podakonlikka ulab yuborish holatlari ham bo'ladi. Shu holatlarda o'sha kuxnyada demak 85 santimetrlar atrofida balandlik qilsa, o'sha stoleshnisaga mo'ljallab bunaqa qilish ham mumkin. Hozir demak ba'zi joyda kuxnyada 85 santimetr, terrasalarda polga taqalgan, yana qaysidir xonada 55 santimetr bo'lsa, unda fasadimiz har xil o'ynab ketib, chiroyli ko'rinmay qolishi mumkin. Bu yerda arxitektor o'zi ijodiy yondashib bitta tizimga olib kelish kerak bo'ladi arxitekturani. Agar shu arxitekturada chiroyli chiqsa, demak shu fasadda ba'zi joylarni baland-past qilish mumkin yoki o'sha bir tarafi pastga taqab, fasadda bir tarafida pastga taqab, yon taraflarida demak sal boshqacharoq balandliklar qilib ham arxitekturani ishlash mumkin bo'ladi. Fasadlarni arxitektor ko'rib chiqib, o'zining taklifini berishi mumkin. Sizlarga shuni aytmoqchi edim. Demak, oynani har xil balandlikda qilish mumkin. Bu yerda albatta individual o'sha qilayotgan arxitekturani stili, joylashgan joyiga qarab, demak, oynani har xil qilishimiz mumkin. Bu yerda o'sha katta oynani xarajati ham kattaroq bo'lishini ham hisobga olish kerak bo'ladi. Rahmat, obuna bo'linglar. Xudo xolasa yana shunaqa foydali maslahatlarni berib boraman.